Assalomu alaykum, mazali taomlar va pishiriqlar kanaliga xush kelibsiz. Bugun hammaga tanish bo'lgan juda ham mazali piroglardan biri qatiqli pirog tayyorlaymiz. Pirogimiz juda ham oddiy, kam xarij va tayyorlanishi oson, mazali bo'ladi. Buning uchun bizga 4 dona tuxum kerak bo'ladi. Tuxumimizni kattaroq idishimizga solamiz. 180 gram shakar, yarim choy qoshiq vanilin solamiz. Bir chimdim tuz solib, venchik yordamida 4-5 minut davomida salgina ko'pirgunicha aralashtiramiz. Yoki mikser bo'lsa, mikserdan foydalansanglar ham bo'ladi. Mikser bo'lsa ishimiz yana ham osonlashadi va yaxshi ko'piradi. Mana endi salgina ko'pirtirib oldik. Endi 200 ml xona haroratida turgan yog'li qatiq qo'yamiz. 50 ml o'simlik yog'ini qo'yib, buni ham yaxshilab aralashtirib olamiz. Elagimizga 180 gram unimizni solamiz. 1 stakan un ishlatdim va 10 gram razrixlitsel solib, unga qo'shib, elakdan o'tkizdiramiz. Yaxshilab aralashtiramiz minchik yordamida. Xamirimiz mana tayyor bo'ldi. Juda ham qo'yiq emas yoki juda ham suyuq emas. Shu videoda ko'rsatilgandek holatda bo'ladi. Endi qolipimizga ozgina sariyog' surib olamiz. Qolipimning razmeri 28 cm. Endi qolipimizga tayyorlab olgan xamirimizni qo'yib olamiz. Duxovkani oldindan yoqib qo'yamiz. Qizigan duxovkada 180 gradusda 25 minut davomida pishirib olamiz. Pirogni mana pishirib oldim. Endi o'rtasini yog'och cho'p yordamida pishgan pishmaganligini tekshirib olamiz va pirogimizni yaxshilab sovutib olamiz. Pirogimiz sovigandan so'ng ehtiyotkorlik bilan boshqa idishimizga og'darib, ehtiyotkorlik bilan ovalamiz. Pirogni qaynoqligida qolipdan chiqarmaymiz, albatta sovishi kerak. Bu masalan tagi yopishib, yirtilib ketishi mumkin. Tabga ko'ra pirogimizning ustiga 2 osh qoshiq o'rikli varenya surib olamiz yoki boshqacha uylardagi bor vanilalardan foydalansanglar ham bo'laveradi. Pirogimizning ustiga yana xohishga ko'ra maydalangan yong'oq sepdim. Bu ham albatta xohishga ko'ra juda ham yana ham mazali chiqishi uchun yong'oq va varenyadan foydalandim. Pirogimiz mana tayyor bo'ldi. Juda ham yumshoqqina, o'rtalari juda ham yaxshi pishdi. Ta'mi bo'lsa, juda ham har doimgidek mazali bo'ldi. Albatta, tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Sog' salomat bo'linglar, hammaga yoqimli ishtaha.